Mijozlar, sovg'a uchun ajoyib mahsulotlarni olib kelganmiz. Xudo xohlasa, sizlarga hozir narxlar bilan tanishtirib o'tib ketaman. Mana bu набор imiz, choynak набор imiz 150 ming so'm, 130 ming so'm qilib beramiz. Sovg'a uchun ham ajoyib mahsulot. Xo'p, mana bunaqa oltitalik piyolamiz, milliy piyolalarimiz kelgan. Bu piyolamizni oltitasi bir коробка da bo'ladi. Sovg'a uchun ham o'zi ajoyib mahsulot. Bu набор imizni narxi 45 ming so'm, 43 ming so'mdan qilib beramiz. Xo'p, mana bunaqa графин набор imiz, hozir trendga aylangan графин набор imiz. Sovg'a uchun ham ajoyib mahsulot. Bu набор imiz narxini 55 ming so'mdan qilib beramiz. Xo'p, yana трендовый termoscha, kelinchak termoschamiz ham bor. Buni ham, xudo xohlasa, aksiyaga qo'yib beramiz 55 ming so'mdan. Yana nima narsalarimiz bor? Uchtalik sim, to'rttalik simlarimiz ham bor. Uchtalik simimiz 55 ming so'm, to'rttaligi 65 ming so'm. Qodirxon choynaklarimiz 1 litrligi 18 ming so'm, 1,5 litrligi 20 ming so'm, 1,8ligi esa 23 ming so'm. Xo'p, Tefal termos shishalik varianti трендовый dagi, buni 75 ming so'm qilib beramiz. Xo'p, aksiyaga Tefalni qo'yganmiz 35 ming so'mdan. Aksiyaga 35 ming so'mdan kelib xarid qilsangiz bo'laveradi. Xo'p, 65 ming so'mga choynak, свисток choynagimiz, 75 ming so'mga ranglik varianti. Xo'p, mana bunaqa martinkalarimiz ham bor. Martinkamiz 45 ming so'm, Qodirxon stakanimiz 38 ming so'mdan. И mana bunaqa bokalchalar ham olib kelganmiz. Turi bilan, xudo xohlasa, bemalol kelaverasizlar. Do'konimizda sotuvda bor.